Bular 13 000, eng katta nimasi. Великан bu. 5000? 5000 so'm ekan. Mana. Hammasi 45 000 so'm. Zo'r, a? So'raganlarga opa olsam bo'ladi. Narxlarni 18 000 so'm aytishdi. Chunki hammasi 9000 yana оптом iga. Kelib bor, ishlab chiqaruvchi o'zimiz. Bemalol kelib seximizgacha ko'rib olsangiz bo'ladi. Qanday ishlab. Assalomu alaykum, Vodiy sotuvchilar kanalining a'zolari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bitta bozor ko'rsataman. Anchadan beri video qilganimiz yo'q edi. Shuning uchun sizlarga bozor narxlari bilan birma-bir tanishtirib o'taman. Olsam bo'ladimi? Ko'ring, ko'ring, bemalol. Xo'sh, шортик larimiz размер lari nechi pul berasiz? Bular 13 000, eng katta nimasi. Великан bu. Shunda 62lar 12 000. 62, 64, 66 bo'lyapti. Ha, uchta размер ekan. Narxlarini eshitdilar. Bular ham xuddi shunaqa, boshqacharoq narx, arzonroq. Mana assortiment bor. 10 mingligi ham bor, 56 gacha. Mana hozir ochib qo'yaman bittasini. Qolmabdi. Bitta ko'rsataylik. Bittasini ham bor. Mana sizlarga. Keldi, мороженое. Bu ayrondan berib keting. 5 ming 200. Ko'rsatiladi. Har xil turlarida. Matosi qanaqa buni? Mana 56 gacha ko'ring. Matosi. Bu nima bu? Пляшёвка bu. Пляшёвка mana. Habba bor, пляшёвка bor. Bitta полоса siga ahamiyat berasizlar. Mana yaqinroq ko'rsataman. Chiroyli chiqqan. Ha, размер lari muammosi yo'q. Xo'sh, manzilimiz Farg'ona viloyati Uchko'pir tumani Boboshvi bozori. So'raganlarga Google'ga, Yandexga yozsanglar chiqadi. Mabodo topolmasanglar, ekranda Telegram kanallarimiz bor. Bu yerda bemalol obuna bo'lib, qachon bozor bo'ladi, qaysi kunlari bo'ladi, soat nechida. Hozirda o'zgargan, chorshanba, yakshanba kunlari tongi soat 4 da boshlanyapti ekan. Ha, kunlar isiganligi sababli. Mana sizlarga narxlarni aytdik. Nomerlar aytiladimi, amaki? Nomerlarni to'g'ri, ya. Necha? 90lik. 90lik. 304 42 304 42 86. Eng kam nechta oladigan telefon qilsam? Bizda mana hozir 500 ta 1000 tagacha olyapti. 50 ta deylik, a? Ha, 50 ta. 50 ta deylik. Eng kami 50 ta. Hisobinglarni qilib, aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ldi. Ishonchli. Bo'ldi. Sizlarga ko'rsataman. Bu yoqda har xil turlari. Bu yoqda olaman degandim. Har doimgidek klient kelib qoladi. Sizlarga birma-bir ko'rsataman. Xo'sh. Mana. Bu yoqda. Ola olyapman videoga. Necha pul beryapsiz? 5000? 5000 so'm ekan. Mana. Necha yoshga? 5-6 yoshga. 5-6 yoshga 5000 so'm. Matosi nima deydi buni? Singapur. Расцветка bor, kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlar o'zimiznikini aytaman: 93 333 09 33. Olib beramiz, 12 ta viloyatga доставка ham qilib beramiz. Bu yoqda futbolkalar har xil печать li, расцветка ni ko'rishinglar mumkin. Mana turidan. Assalomu alaykum. Har xilidan. Necha pul beryapsiz, aka? Palat mana bularni. Полоса larimiz 9000, лакра material. Ana shu oxirigacha? Oxirigacha 9000 Yengi so'm. uzun 11 000. Размер i qanaqa? Размер imiz mana shu. 4 yosh, 6 yoshga tushadi. 4 yosh, 6 oy. 4 yosh, 6 yosh. Bular necha pul berasiz? Bular 7,5 ming. Bu ham 7,5 4 yosh, ming. 6 yosh. 4 yosh, 6 Ha, yosh. 1-2 yoshligi bor anavlari. Abduqodir Husanov 2 yosh, 3 yoshligi nima? 6,5 ming. Keyin mana 50 52larimiz 11 000 so'm. 11 ming so'm. Mana 9000. 4 5 sinfga tushadi. Chiqib размер idan kelib chiqib narxlar o'zgaraveradi. Печать ini xohlagan tasvirlarda qilib berishadi. Xo'sh, aka, nomerlar aytiladimi? 97lik 97lik 502 20 40. 502 20 40. Aloqaga chiqaverasiz. Eng kam nechta aloqaga chiqsin? 100 ta, 50 ta. 50 ta, 100 ta. Minimalka 50 ta aloqaga chiqaverasizlar. Xo'sh, biza bu yoqni ko'rsatamiz endi. Mana ko'ylaklar. Hozir o'taman degandim. Turidan. Boshinglar aylantirib yubordim a. Bizani qaysi viloyatdan kuzatyapti? Agar musofirda ko'rayotgan insonlar bo'lsa, kommentariyaga yozib ketinglar. Kelinglar, ha, shu yerda o'yin o'ynayveramiz. Bitta sizlarga obunachilar uchun 50 mingta bo'lib turib, hech sovg'a bermaganmiz ekan. Mana shu yerda. Xo'sh, bizani videolarimizni ko'rib qanday taassurot olyapsizlar? Bozorga kelganlar bormi? O'zinglarni xolisona fikringlarni yozib ketasizlar. Eng yoqqanini tanlab olib, mana shu ko'ylakdan bittasini tanlab, shundoq berib yuboramiz. Bu video chiqishi bilan yozsanglar juda ham xursand bo'lamiz. Bir hafta davomida aniqlaymiz. Размер lar qanaqa bo'lyapti? 50 54 gacha tushaveradi abaya. Abaya fason har xilidan. Mana sizlarga. Shuni rasmini tashlayman yo mana shu yerdan shunday tanlaysiz, o'sha ko'ylakni berib yuboramiz. Faqat kommentariyada chiroyli gap so'zlar bo'lsin. И layklarni bosinglar. Obuna bo'lmaganlarga berilmaydi. Telegram kanallarimizni ham ekranga chiqarib qo'yaman. Narxlari 45 oldi. Puni hammasi. Bu yoqda hammasi 45 ming so'm. Zo'ri. 42 gacha. Oho. Ha, Ana shu 3 oydan boshlab hammasi. Bo'ldi. Qolganichi? 45 dan boshlab. Mana shu yerdan bari 45. Aynan. Qimmatrog'ichi? Ana Istanbul birinchida 50 ming, тройка 55 ming. 50 ming, 55 ming. Shu ikkalasi. 5 ming, 10 ming so'm farq qilar ekan, xolos. Farqi yo'q. Matosida yangi fasonlar hammasi ko'rishinglar mumkin. Mana bu yoqda ham ko'rsatamiz. Asosan standart desa ham bo'ladi, и abaya fason kattaroq yoqlari. Xohlagan tanlab olishaveradi kelib. Доставка bo'yicha bizga aloqaga chiqishaveradimi? Nomerlarimiz 93 333 09 33, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kim kerak bo'lsa, mana shu o'zini narxida chiqarib beramiz sizlarga. Rahmat. И детский so'raganlarga opa olsam bo'ladi. Narxlarini 18 ming so'm aytishdi. Kim kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ulardan ham расцветка larimiz bor. Turidan 12 ta viloyatga доставка miz bor. Bo'lmasa. Aka, olsam bo'ladi? Mana. Futbolka so'raganlarga necha pul berasiz, aka? 6,5. 6,5 ming so'm. Размер lar? 3 yosh, 5 yosh. 3 yosh, 5 yosh, 6,5 ming so'm. Лакра. Ha, matosiga ahamiyat berasizlar. O'shaning uchun ozgina qimmatroq, и toshlari ham bor. Bo'ylari nima deydi buni? Байка deydi. Bo'ldi. Mana. Расцветка bor. Nomerlar aytiladimi, aka? Telefon nomeri. 90. 90lik, 91. Ha, 91lik, 148. 148 90 09. 90 09, ha. Eng kam nechtaga aloqa chiqsa? 50 ta deylik, a. Minimalga 50 ta. Kim kerak bo'lsa, bemalol. Telegram kanalimizda ham tashlab qo'yamiz. Xudo xohlasa, narxlar bilan заказ bersanglar bo'ladi. Vodiy sotuvchilari, aka. Har xilidan kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Bizning videolar manfaatli bo'lyaptimi? Лосина lar sizlarga ko'rsataman. Necha pul beryapsiz лосина ni? Hammasi 9000 yana оптом iga. Kelib bemalol olib ketsanglar bo'ladi. Bizlarni yonimizda, nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Maktab yoshigacha ekan. Futbolkalarchi? Bular Abduqodir Husanovlar bular. Bitta ko'rsatdi ya Husanovni. Trend bo'lsa trend. Bizada endi boshlandi. 15 ming so'm. Tepa pastmi? Ya bu tepa. Bu tepa past bu. Necha pul bu? Bu 27 ming. 27 ming so'm. Tepa pastimiz 27 ming so'm. HB futbolka, adashmasam. HB. HB и лакра ga ham tortib ketar ekan. Ha, ликра. O'sha matosidan bilindi, и narxlari ham. Aka, nomerlar aytiladimi? Aha. Aytavering. Nomerlar 90lik 90lik 361 361 27 27 77. 77. Eng kam nechtaga aloqaga chiqsin? Mana. Qancha bo'lsa chiqaversin, cheksiz. Bo'ldi, aka. Rahmat kattakon. Man sizlarga endi bu yoqda futbolka ko'rsataman. Ko'ylak ko'rsataman. Adashmasam, mana buni 25 ming so'm deyishib turadi. Yonimiz 30 ming so'm ekan. 30 35 ming. Пачка ga 30 ming so'm и donaga 35 ming so'm. Faqat kelib olib ketasizlar. Yonimizda egalari endi kelishdi hozir. Mana turida. И шортик lar ko'rsataman sizlarga. 10 ming so'mdan deyishdi. Ha, bu arzonrog'i ham. Yo'q, hammasi 10 ming. Hammasi 10 ming so'm. Triko ham 10 mingmi? Triko ham 10 ming. Triko ham 10 ming so'm berib yuborishar ekan. Telefon nomerlar aytiladimi? Ayting. 91lik 144 144 53 80. Bular ham sizdanmi? Yo'q, sherik. Ha, egalari yo'qmi? Bo'ldi. Trikolar bu yoqda. Bu yoqda детский larimiz. Necha pul berayotgandingiz? Ko'tarilganlar bundan. Yo'q, 5 ming. Hammasi. Narisi 4 ming. Yo'q, mana 4 ming so'm. 4 yosh, 2 yosh. 4 yosh, 4 yosh, 2 yosh. 5 ming, 4 ming so'm. Bizga aloqaga chiqaverasizlar bemalol. 10 ming so'mga kim futbolka beradi? Yaxshilab eshiting ma'lumotlarni. 52 dan 56 gacha narxlarimiz 10 ming so'm. Ko'p oladiganga yana kelishtirib beramiz. 12 ta viloyatga доставка miz bor. Ishlab chiqaruvchi o'zimiz. Bemalol kelib seximizgacha ko'rib olsangiz bo'ladi. Qanday ishlab chiqarishi, ipidan ignasigacha deydi-yu. Граммаж i 130 dan 150 gacha. Hech kim bunaqa narxni bermaydi. Narxi 10 ming so'mdan. Великан размер imiz bor. Великан qilib beramiz. Faqat 58 ni o'zini ham qilib berishimiz mumkin. Siz istagan manimcha o'zingizni logotipingizni ham tushirib beramiz, hatto rasmingizgacha. Bizada shunaqa xizmatlargacha bor siz uchun. Aynan siz uchun, aka. Bizani ko'rib turgan bo'lsangiz yoki korxonangiz uchun ehson qilmoqchisiz, tarqatmoqchisiz, bemalol olib, achinmasdan tarqatib yuborsangiz bo'ladi и ancha vaqt kiyib yurishadi. Bularimizda bemalol турецкий краска и DTF larimiz bor, текстильный, ular ham eng sifatli. 30 gradusda yuvsangiz, 50 tadan oshig'iga bemalol chidab beradi. Futbolka ham, печать imiz ham. Bu yoqda шортик larimiz, bizani sheriklar bo'lganligi uchun шортик larimiz deb gapiryapman, уже почти bizga yaqin bo'lib ketgan. Nechi pul berasiz buni? Военный 8000, ular 7000. Военный 8000 so'm. Bular 7000 so'm. Размер? Размер i men taxminan aytaman, 5-7 yoshniki. Shunaqa. Mana busi 12 mingmi, 15 mingdan arzonroq xullas. Bu yerda boshqalari bor. Bularimiz ham bor. Nechi pul edi? 6000 so'm. 6000. Bular ham bir xil, a? Bir xil 6000 so'm. Расцветка bor. Hammasidan, turidan. Шортик lar 15 ming so'm aytishdi. Bu yoqda yangi modachilarga Ular ko'taraveradi. Xitoy bilan bir xil почти. Шортик lar и yubkaga ham mos. Mana расцветка. Bitta guliga ahamiyat berasizlar. Har xilidan. Nechi pul berasiz buni? Cheklanganda ularda. Hammasi. Шортик ham, ishtoni ham 15 ming so'm. Hozirgi шортик mana. Jinsi deyiladi bu. Narxi 15 ming so'mdan. Gullari har xil bo'ladi. Bu yoqda ko'rishinglar mumkin. Turidan. Bularchi? Lacoste. Mana Lacoste. Birinchi, ikkinchi, uchinchi sinfga. Birinchi, ikkinchi, uchinchi sinfga. Nechi pul bu? 12 ming so'm. Расцветка bor, yana расцветка ko'payadi har bozor. Kelishim ham har xil o'zgaradi. Nomerlarimiz 93 333 09 33. Mabodo ololmasak, Telegramdan aloqaga chiqaverasizlar. 12 ta viloyatga доставка miz bor. Шортик larga keladigan bo'lsak, xo'sh, 52, 54, 56. Narxini 14 ming so'm qilib beryapmiz. Xb nechi pul edi? Bir xil, 14 ming so'm. Buchi? 15 ming. Bo'shatishga bu. Почти 20 mingdan oshiq sotilgan. 15 ming so'm sizlarga. Расцветка bor, mana. XB yozgi. Шортик lar kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Расцветка ni ko'ryapsizlar. Чётки, чётки, fasonlari ham ajoyib. Narxini kelishamiz. O'sha o'zim nomerimda aytgan insonlarimniki kelishamiz, xudo xohlasa. Ko'p oladigan insonlar bo'lsa. Videomiz cho'zilib ketib qolibdi. Buni keyingi videomizga qo'yib ketamiz. Agar ko'rmoqchi bo'lsangiz, bizning kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Birma-bir narxlar bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Boboshev bozori. Keladiganlar uchun Telegram kanalimizda lokatsiyasi bor. Ozgina tez gapirgan bo'lsam, uzr ming bor. Kamchiligimizni yozib keting. Ya qaysi savollar sizga ko'rsataylik? Bizani qaysi viloyatdan kuzatib boryapsiz? Ana kiyimni yutib olish uchun ham ozgina поддержка qilib yuborsangiz, juda ham xursand bo'lib qolamiz. Aktivimizni ko'tarish uchun xolisona доставка qilib beramiz 12 ta viloyatga bemalol. Qoraqalpog'istondan yutsa ham bemalol chiqarib beramiz. Faqat kommentariy yozib, Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. O'sha yerda g'olibni aniqlaymiz. Rahmat hammaga.